Mana universitetimiz tomonidan o'sha ta'lim jarayonida ilmiy ma'rifiy ishlarda faol bo'lgan bir qancha talabalar turli pul mukofotlari bilan taqdirlandi. Mana shunday iqtidorli talabalar qatoridan men ham joy olganligimdan juda ham mamnunman. Shu vaqtgacha mening bir qancha o'sha ilmiy publitsistik maqolalarim viloyat va respublika nashrlarida chop etilgan. Bu mukofot biz uchun, biz yoshlar uchun yanada o'sha yelkamizga mas'uliyat hissini yukladi deb aytib o'ta olaman. Men buni bildimki, yanada o'sha bizga berilgan ishonchdan biz buni yanada o'z-o'zimiz ustimizda ishlashga, o'sha vatanimiz, xalqimiz uchun xizmat qiladigan yetuk kadr bo'lib yetishishimizga bor kuchimiz bilan harakat qilaman. Mana shunday biz yoshlarga ta'limda o'sha sharoit yaratib berayotgan avvalan bor o'sha davlatimiz rahbariga o'z minnatdorchiligimni bildirib o'taman.